Assalomu alaykum azizlarim. Bugun men o'zimni ash'orlarimni ko'rib, shularning ichida bir tanishuv degan sarlavhaga ko'zim tushdi va shuni sizlarga o'qib bermoqchiman. Uning zamirida nima bor ekan bilmayman. Ancha vaqt oldinlar yozilgan ekan. Tanishuv. O'zim bilan o'zim tanishdim. O'zim bilan o'zim tanishdim. O'z-o'zimga qildim iltifot. Ishq kuyiga mehrimni qo'shdim. O'z-o'zimga qo'yib yangi ot. Uyg'una deb atadim o'zni, erkalatdim tuyg'unoyim deb. Ayamadim hech noyob so'zni, yulduz, quyosh ko'kda oyim deb. Onam kabi sevdim, dilbandim, asal qandim, mehribonim deb. Ayrov tushma, jon jigar bandim, haqdin tuhfa, aziz jonim deb. Borlig'im baxt, borlig'ing baxt, borlig'ing ifor, muattarim atirgul yanglig', mehrim senga ash'orlar bisyor, rayhon bo'yliq, rayhon iforliq. Parilarday malagim menim, xushxabarchi qaldirg'ochimsan, haq ishqidan xabar berganim, jannat misol go'zal ochunsan, she'riyatga mehr qo'yganim, mehr bilan seni tanidim, mehribonim ato etgan dil, mehrim bilan qo'yganim ko'ngil, o'zim bilan o'zim tanishdim. Azizlarim, ajoyib she'r ekan. Bunda nimalar bor ekan desam, bir ajoyib, bir ko'ngilga kelib qolganda yozilgan she'r ekan. Mayli, siz u bizni Alloh ikki dunyoni saodati bilan siylab, ikki dunyoni mukofotlari bilan yaxshi kayfiyatlar, shu dunyoyi jahonga 18 ming olamga hammaga mehr berib, o'zimizga ham mehr berish saodati mukofotlari bilan siylasin ilohim. Chunki har birimizni Allohim juda katta mehr bilan yaratgan. Shuning uchun ham mehribon zot o'zidir. Mana shu mehribon ulug' Parvardigori olamning mehri bilan biz jumla jahonlarni sevganimizda, bizni ham o'zi sevib yaratgan Allohning rizoligi yo'lida, demak o'zimiz shunaqa sevib, o'zimizga ash'orlar bitsak, bunda ham bir hikmat va yaxshiliklar bo'lsa kerak. Ajoyib she'r deb o'yladim. O'zim uchun ham juda qiziq bo'ldi. Azizlarim, sizni bizni Alloh ikki dunyo saodatlari bilan siylasin va mukofotlasin inshaalloh. Mehr Dilnavo, Mehriniso begimdan eng qutlug' dil izhorlarim sizni bizga muborak bo'lsin azizlarim. Alhamdulillah.